İlayda. Bu yil Namangan o'zgacha tarovat kasb etdi. Gullar ifori va milliy san'atimizning kultoji maqom ohanglari o'zaro uyg'unlashib, shaharga tashrif buyurgan minglab mehmonlar qalbini rom etdi. Namangan shahridagi Yangi O'zbekiston bog'ida o'tkazilgan 3-xalqaro maqom san'ati anjumani O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan ulkan marralarning amaldagi yorqin isboti bo'ldi. Maqom bu o'zbek milliy musiqa san'atimizning poydevori. Maqom turkumlari juda ham murakkab, har xil yo'nalishda bo'lganligi uchun jozibadorligi bilan, o'zini o'ynoqligi bilan, chapanligi bilan, sho'xchanligi bilan boshqa millat maqomlaridan farq qiladi. Hurmatli prezidentimiz juda ham katta e'tibor berib, maqomni rivojlantirish borasida katta bir chora-tadbirlarni yoki qarorlarni qabul qilinganlar. Va mana shu birinchi marotaba, ya'ni xalqaro maqom anjumani Qashqadaryoda bo'lib o'tdi. Birinchi marotaba hammamiz uchun bir bayram bo'ldi. Butun bizning yurtimizda faoliyat yuritib kelayotgan ustoz san'atkorlarimiz jamul-jam bo'lib mana shu Shahrisabzda katta bir maqom turkum asarlarini sahnada jonli ijroda ijro qildik. Va ikkinchi marotaba Zominda bo'lib o'tdi. Va mana bu gal o'zingiz ko'rib turganingizdek 3-xalqaro maqom anjumani Namanganda bo'lib o'tyapti. Bu yerda ham o'sha biz kutgan chet ellik mehmonlarimiz 80 dan ziyod mamlakatlardan tashrif buyurishgan va albatta bu yerda ko'rik tanlov ham bo'lib o'tishi va xalqaro konferensiya ham bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Albatta men maqom anjumanining ahamiyati haqida kutilgan fursat sahnasida aytib o'tganman. 2017-yilda qabul qilingan qarordan keyin 2018-yilda Shahrisabzda katta xalqaro maqom anjumani o'tkazildi va prezidentimizning mana shu tashabbuslaridan keyin mana 2024-yilda katta xalqaro maqom anjumani ham bo'lib o'tdi. Bular aynan O'zbekiston 2030 strategiyasining 41-maqsadida maqom, baxshichilik, raqs, teatr yo'nalishlari bo'yicha xalqaro festivallar o'tkazish rejalashtirilgan. Bu nima beradi? Bizning yurtimizga mana shunday xalqaro festivallarni o'tkazish turizmni rivojlantirishga, bizning madaniyatimizni, san'atimizni, urf-odatlarimizni butun dunyo ahliga tanitish va albatta chet ellik muxlislarimizni, chet ellik sayyohlarni tashrif buyurishini ko'lamini kengaytirishga olib keladi. O'zbekiston 2030 strategiyasida mamlakatimizning turistik salohiyatini oshirish uchun festivallar sonini 28 dan 40 taga yetkazish hamda madaniy tadbirlarga 62,5 million tomoshabinni jalb etish kabi aniq ko'rsatkichlar belgilangan. 4 kun davomida Namangan mezbonlik qilgan ushbu nufuzli anjuman mazkur strategik maqsadlarga erishish yo'lidagi ulkan qadam bo'ldi. O'zbekiston 2030 strategiyasining 41-maqsadida alohida ko'rsatib o'tilgan mana shu milliy san'atimizni targ'ib qilish orqali turizm salohiyatini oshirish masalasi maqsadi qo'yilgan. Ana shu maqsadni ijrosini ta'minlash, shu maqsadga erishish yuzasidan bizni mamlakatimizda juda ko'p hududlarda turli festivallar tashkil etilyapti va bizda ham doimiy an'anaga aylangan Gullar festivali o'tkazib kelinadi. Bu yil mana 65-yubiley yili, har yili o'tkaziladigan Gullar festivalining 65-sonini o'tkazyapmiz. Bunga uyg'un holda to'yga to'yona qilib bu yil 3-xalqaro maqom festivalini o'tkazilish ham Namangan etib belgilandi. Sababi ana shu Gullar festivalimiz bilan uyg'un bo'lishini ta'minlash uchun. Endi ham Gullar festivaliga, ham maqom festivaliga shunday tayyorgarlik ko'rildiki, hech qayerda xorijiy mehmon kelganda uyalib qolmasligimiz kerak. Bu qayer bo'lishidan qat'iy nazar, nomi bilan Gullar shahri har bir qarich yerimizda gilam-gilam qilib gullarni ekish bilan birgalikda uni obodonlashtirish masalalari, qolaversa ko'kalamzorlashtirish, atrofni bezash ishlari, bularning hammasi 2 oy davomida to'liq tayyorgarlik ko'rildi
va odatda har yili bizda shunday an'ana bo'lardiki, bir oy davom etardi gullar bayrami. O'tgan yildan boshlab shunaqa talablar tusha boshladiki, biz bora olmay qoldik. Shuni yana davom ettirish mumkinmi degan xalqaro miqyosdagi sayohatchilarimizdan talablar kelib tushdi. Va o'tgan yili bir oyga qo'shimcha, yana 2 haftalik 15 kunlik qo'shimcha tadbirlar tashkil qilindi. Ana shuni hisobga olgan holda, qolaversa 65 yilligi ekanligi, shu bilan birgalikda maqom festivali qo'shilganini inobatga olib, bu yilgi festivalni 50 kun etib belgilandi. Va mana shuni o'zi bugungi kungacha, aynan mana shu maqom festivali ochilish marosimi bugungacha bo'lgan davrda 6,5 milliondan ortiq sayohatchilarimiz, turistlarimiz Namangan viloyatiga tashrif buyurdi. Bularni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. 5 milliondan ortiqrog'i mahalliy sayohatchilarimiz, 1,5 millionga yaqini bu xorijiy turistlarimiz bo'ladi. Endi bularni aynan maqom festival doirasidagisini oladigan bo'lsak, bu 400 mingdan ortiq mehmonlar kelibdi, aynan maqom festival doirasidagi tadbirlarimiz o'tkazish uchun. UNESCO va ISSK shafeligi ostida o'tgan 3-xalqaro maqom san'ati anjumanida dunyoning 80 dan ziyod davlatidan 250 nafarga yaqin san'at namoyandalari ishtirok etgan O'zbekistonning jahon madaniy maydonidagi nufuzi tobora ortib borayotganidan dalolat beradi. Ochilish marosimida juda ham ko'p yangi chehralar, yangi yuzlarni ko'rish mumkin. Bu o'sha har bir viloyatdagi bizni maqom ansambullarida faoliyat yuritayotgan yigit-qizlarimiz. O'tgan yillarda ham viloyatda biron bir xalqaro darajadagi tadbir o'tkazadigan bo'lsak, faqat Toshkentdan ijodkorlarni taklif qilib, 100% Toshkentdan kelib, ya'ni amalga oshirardik festivallarni. Hozir bir 25% Toshkentdan kelgan bo'lsa, qolgan hammasi mahalliy san'atkorlarning o'zi bilan, demak, katta xalqaro darajadagi festivallarni bugun bemalol tashkil qilyapmiz. Xalqimiz tushunib yetyapti allaqachon. Maqom bu nafaqat bir musiqiy janr, bu tarbiya, bu ma'rifat, bu ilm, bu falsafa. Buni tagida juda katta ilm bor. Jahon klassikasidan kam bo'lmagan bizni milliy klassika san'atimiz bor. Mana shuni har bir yoshlarga yetkazishimiz kerak. Bugun yoshlarimiz o'zlari faxr hissini tuyishlari kerak va bu san'at turini muqaddas sanashimiz kerak har birimiz. Anjuman doirasida tashkil etilgan Shanxay hamkorlik tashkilotiga a'zo davlatlar madaniyatlar aro muloqot forumi esa festivalning xalqaro hamkorlikdagi strategik ahamiyatini yanada mustahkamladi. Ushbu anjuman O'zbekiston 2030 strategiyasining amaldagi isboti deb bilaman. Men bemalol ayta olishim mumkin, mana shu anjumanga Misrdan tashrif buyurgan, Ozarbayjondan tashrif buyurgan yoki Germaniyadan, Koreyadan tashrif buyurgan tanishlarimni uchratdim. Hindistondan, Pokistondan tashrif buyurgan mehmonlar bilan o'zim yana ko'rishdim. Mana shu davomli bo'layotgan anjuman bizni yana ham bir-birimizga bo'lgan do'stlik aloqalarimizda tiklashda muhim rol o'ynaydi. Maqom san'ati zamon bilan hamnafas. Professor Ilyos Arapov boshchiligida yaratilgan Meros Legacy platformasi o'tmish va kelajakni bog'lovchi ko'prikka aylandi. Loyiha ustozlar merosini saqlash va uni yosh avlodga tushunarli tilda yetkazishni maqsad qilgan. Hozirgi yoshlar maqomni tez o'rgangisi keladi. Shu uchun biz ham juda bir katta loyihaga qo'l urganmiz. Talabalarim bilan birgalikda Meros Legacy degan platformani ishga tushirmoqchimiz. O'zbek san'atini, o'zbek mumtoz musiqasini, merosini bir joyda jamlash. Ham audio, ham video, ham o'sha nota, ham matnlarni bir joyga jamlash niyatimiz bor. Yaqin kunlarda bu platformani ishga tushiramiz. Albatta buni taqdimotini qilamiz. Buni imkon qadar hammaga, ommaga e'lon qilish niyatimiz bor va bu platforma yaxshilikka faqat xizmat qiladi. Anjuman doirasida o'tkazilgan 2 yirik konferensiya maqom san'atining ilmiy poydevorini yangi bosqichga olib chiqdi. Sharq maqomoti an'analari va yoshlar, meros, ta'lim va kelajak istiqbollari mavzusidagi respublika anjumanida yosh olimlar maqom maktablarini zamon talablari asosida rivojlantirish masalalarini muhokama qilishdi. 80 dan oshiq davlatlardan kelayotgan mehmonlar mana kecha ochilish marosimini ham ko'rishdi. Mana bugun konferensiyada qatnashishyapti. Oddiy insonlar kelmagan.
kelgan mehmonlarni hammasi professional musiqashunoslar, maqomshunoslar, umuman maqomi bor davlatlardan kelgan, Yevropa davlatlaridan kelgan olimlarni bilamiz. Haqiqatdan ham kelib o'sha aynan bizning maqom san'atimizga qiziqib hozir targ'ibotlar olib borishyapti va ilmiy ishlar olib borishyapti-da. Sharq maqomining yangi tendensiyalari, an'ana va innovatsiyalar o'rtasidagi bog'liqlik xalqaro konferensiyasida esa dunyoning 50 ga yaqin davlatlardan kelgan 100 ga yaqin olimlar ishtirok etishdi. Shuningdek, Koreya musiqa terapiyasi assotsiatsiyasi bilan maqomning inson ruhiyatiga terapevtik ta'sirini o'rganish bo'yicha memorandumlar imzolangani san'atning yangi qirralarini ochib berdi. Namangan bu yili 2 yirik bayramni, Xalqaro gullar festivali va maqom anjumanini o'zaro bog'ladi. Bobur nomidagi madaniyat va istirohat bog'ida gullar jilosi va ifora ostida xorijiy ijodiy jamoalarning chiqishlari viloyatning turistik jozibasini yanada oshirdi. Namangandagi o'zgarishlar juda katta, ta'rif bera olmayman. Ko'z tegmasin. Mana shunday elimiz, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana yoshlarimiz kun ko'rib, juda ham farovon 90% ga o'zgargan Namangan. Buning uchun mana shu tashkilotchilarga, prezidentimizga, mana shunday bayramlar uyushtirgan tashkilotchilarga minnatdorchiligimizni bildiramiz. O'zbekligimizni, milliyligimizni yo'qotmasligimiz uchun albatta bu kerak. Bu festivallar o'tkazilib turishi kerak. Bizning fikrimiz. Namanganga keladigan bo'lsak, havosi juda ham ajoyib. Gullar festivali boshqa hech qayerda ko'rmaganman. Bu darajada gullarga mehr bergan insonlarni juda ham chiroyli. Mashinalargacha ham yo'llarni girdi, hech qayerda qolmagan. Juda ham chiroyli. Namangan Bobur bog'iga gullar bayramiga, O'zbekiston bog'iga har kuni bayram. Mana kecha ham bo'ldi, undan oldingi kuni ham, bugun, ertaga ham. Hammamiz mana qilib dam olyapmiz, bolalar bilan ayniqsa. Bobur bog'iga, gullar festivaliga, afsonaga, mana O'zbekiston bog'iga. O'zbekiston bog'i ancha o'zgardi. Bu yoqda yangi domlar qurilish boshlangan. Ancha o'zgarishlar. Har doim chiqib turamiz saylanishlarga. Bizga ko'proq o'sha O'zbekiston bog'i yoqadi. O'zbekiston bog'ini aylanamiz. Bu yoqda gullar festivali boshlangan. Har kuni chetdan mehmonlar kelib yotishibdi. Yangi O'zbekiston bog'ida respublikamizning barcha hududlaridan kelgan folklor ansambllari va san'atkorlarning jo'shqin chiqishlari haqiqiy o'zbekona mehmondorchilik ruhini yaratdi. Biz mana shu 30 yildan oshdi bu sohaga kirganimizga, madaniyat sohasida shu o'zbek xalq havaskorlik shodiyona jamoasining a'zosi bo'lib ishlaymiz. O'zimizning milliy qadriyatlarimiz, milliy qo'shiqlarimiz, nomoddiy madaniy meroslarimizni shu elga, shu xalqqa yetkazishda xizmat qilamiz. Namanganga tez-tez kelib turamiz. Har yili mana shu festivallarda, mana Boysun bahori festivallarida ishtirok etib, faxrli o'rinlarni egallab kelganmiz. Lekin bu yilgi festival har yilgidan o'zgacharoq, bir jozibaliroq, bir ko'tarinki ruhda o'tyapti deb o'ylaymiz. Namangan xalqini ko'tarinki ruhda kayfiyatini ko'tarishga xizmat qilayotganimizdan xursandmiz. Maqom san'ati festivalining ko'rik-tanlov bosqichida 18 ta mamlakat, shu jumladan Ozarbayjon, Hindiston, Yaponiya, Koreya, Turkiya, Mongoliya va boshqa davlatlardan kelgan eng mahoratli yakkaxon ijrochilar va maqom ansambllari o'zaro bellashdilar. Musiqa chegara bilmaydi degan gapning isbotini bugun xorijlik mehmonlar timsolida ko'rish mumkin. Ana shunday mehmonlardan biri asli gonkonlik bo'lgan, ayni damda London universitetlaridan birida tahsil olayotgan PhD tadqiqotchisi Eugene. Uning ilmiy ishi va qalb intilishi o'zbek klassik musiqasi, xususan an'anaviy bastakorlik maktabiga qaratilgan. I've been in Tashkent since last September. Sentyabr oyidan buyon ilmiy ishim doirasida o'zbek milliy musiqa cholg'uvlari va bastakorlari mavzusini tadqiq qilish uchun Toshkentda turibman. Shu maqsadda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati institutiga biriktirilgan holda faoliyat olib boryapman. Shuningdek, boshqa bastakor va san'atkorlar bilan muloqot qilish, tajriba almashish maqsadida O'zbekiston bo'ylab sayohatlar qildim. Kelasi yili Londonga qaytaman va tadqiqot ishimni yozishni boshlayman. And then next year I'll return to London and start writing up my research. Suhbatdoshimizning o'zbek milliy cholg'u asboblariga bo'lgan qiziqishi dutorning sehrli sadosini ilk bor eshitganidan boshlangan.
So I've been learning the Uzbek dutar for a while now. Shunday sodda va oddiy cholg'u asbobining ikki xil ohangni bera olishi meni hayratda qoldirdi. Shu sababli ham uni o'rganishga kirishdim. Albatta boshlanishi oson kechmadi, biroq shunga qaramay yaxshi ustozlar topdim. Avval Alisher Aramatovdan saboq olgan bo'lsam, hozirda Yunus Rajabiy nomidagi institut o'qituvchisi Go'zal Mo'minovadan ta'lim olyapman. Ulardan ko'p narsalarni, xususan xalq og'zaki ijodi, bastakorlar ijodi va shashmaqomning murakkab namunalarini o'rganyapman. Bunday asbobning taronalarni bu qadar jozibali yetkazib berish xususiyati haqiqatda ajoyib. Range of depth and expressive possibilities on this simple instrument with 2 strings. 42 yoshli qahramonimizning Namanganga tashrifidan ko'zlangan maqsad nafaqat tanlovda qatnashish, balki turli hududlardan kelgan bastakor va san'atkorlar bilan bevosita muloqot qilish hamda o'zbek milliy musiqasining ruhini his qilish ekanligini ta'kidladi. Yojin, bugungi tanlovda siz kimlar bilan qatnashyapsiz? Today I'll be joining the competition playing the Uyghur dutar in fact. Bugungi tanlovda Uyg'urcha dutor bilan ishtirok etyapman va aynan shu cholg'uda ijro etib beraman. Ushbu musobaqada biz 6 kishidan iborat guruh bo'lib qatnashyapmiz. Jamoamiz bilan turli Uyg'ur maqom yo'llarini ijro etamiz. Performing tonight at the competition. Tanlovda sizning jamoangizga sizga omad tilayman. Rahmat sizga, salomat bo'ling. Navbatdagi ijrochi maqom ansambli Uyg'ur navo muqomi Xitoy Xalq Respublikasi. Yujen va uning jamoasining chiqishi shunchaki tanlovdagi navbatdagi ishtirok bo'lib qolmay, balki xorijlik tadqiqotchining o'zbek madaniyatiga bo'lgan cheksiz hurmati va yuksak ehtiromi ramzi sifatida yangradi. Endi xudo xolasa har bitta viloyatni bu maqom festivalidan umidi juda katta. Hamma birinchi o'rinni olsak deydi, shu deganda biz ham birinchi o'rinni umid qilib turibmiz, nasib qilsa. Bu maqom festivaliga qo'shni respublikalardan, Hindiston, Eron, yana shunga o'xshagan davlatlardan ham ko'p qatnashchilar kelgan. Albatta ularning ham o'ziga yarasha san'ati, o'zlarini maqomlari bor, lekin hech qaysi bir davlatni maqomlari biznikichalik murakkab, biznikichalik go'zal emas. Shuning uchun oliy o'rin, birinchi o'rinlardan umid qilib turibmiz, xudo xolasa. Ma'lumot uchun tanlov natijalarini baholashda O'zbekiston, Ozarbayjon, Fransiya, Turkiya, Serbiya, Kuvayt va Kanada kabi davlatlardan kelgan 7 nafar xalqaro ekspertlar hakamlik qildi. Tanlovda ishtirok etgan Qozog'istonning Qag'an etnofolklor ansambli tomonidan ijro etilgan qozoq kuyi va milliy maqom namunalari tomoshabinlar olqishlariga sazovor bo'ldi. Негізі жалпы Өзбекстан халқы, Наманган қаласы бізді өте жақсы күтіп алды. Өте ризамыз, қалада өте керемет. Бүгінде басқа да мемлекеттердің жырларын, мақамдарын көріп жатырмыз. Басқа да мемлекеттердің жырлары өте тамаша. Бірақ енді бізде өзіміздің жырларымызды, күйімізді осы мақам фестиваліне алып келген жағдайымыз бар. Біздің ансамбль Қаған этно-фольклорлық ансамблі қазақтың көбінесе мұралы болған жаңа шетте қалған аспаптарын барынша жаңғыртып, күйлерімізді, әндерімізді өзіміздің өңдеуімізше халыққа паш етіп жүрміз. Осы конкурсқа біз ең алғашқы рет келіп тұрмыз, бірінші рет келіп тұрмыз. Барша мемлекеттермен таныстық, көрдік, инструменттерін көрдік, бірақ ең ішінде күштісі және де қазақтың музыкасы, және де өзбектің музыкасы. Bir necha kunlik qizg'in bellashuvlardan so'ng xalqaro hakamlar hay'ati eng munosiblarni aniqladi. O'zbekiston, Qozog'iston, Gruziya, Turkiya, Yaponiya, Tojikiston, Turkmaniston, Xorazm va Qoraqalpog'iston maqom ansambllari 2 va 3 o'rinlarni egallashdi. Ular 2,5 ming va 3,5 ming AQSh dollari mukofot pullari bilan taqdirlandi.
Birinchi o'ringa O'zbekiston Davlat simfonik orkestri milliy cholg'ular ansambli, shuningdek Ozarbayjonning 2 ansambli va Mongoliya ansambli loyiq deb topildi. Ularga 5000 AQSh dollari pul mukofoti hamda esdalik sovg'alari tantanali ravishda topshirildi. Tanlovning oliy mukofoti Grand-Prix esa O'zbekiston Davlat filarmoniyasi Namangan viloyati bo'linmasi rahbari Orifjon Ergashevga nasib etdi. 15.000 dollar. Endi ota-onamdan so'raysan. Shu kungacha 3-marta o'tkazilayotgan bo'lsa maqom festivali 3-marta O'zbekistonda o'tkazilyapti, lekin biror marta O'zbekiston Grand-Prixni olmagan. Birinchi o'rinni olgan, ikkinchi o'rinni olgan, lekin Grand-Prixni olinmagan. Mana shu Grand-Prixni olish bizga nasib qilgandan juda ham xursandmiz. Chunki bu tarix bu. Tarix yozdik. Allohga beadad behisob shukr. Boshqa millatlarni milliy san'atini yerga urmagan holda, ularni azizlagan holda aytamanki, bizning maqomlarimizga yetadigani yo'q. Bizning maqomlarimiz qadim asrlardan shu kunlargacha yetib kelyapti. Shu maqomlarimizdan Dugoh maqomiga kiruvchi Mo'g'ulcha Dugoh asarini turkum holatda ijro qildik. Ustozlarimizning o'gitlari bilan, ustozlarimizning ko'maklari bilan Xudo xohlasa yuzimiz yorug' bo'lib, O'zbekistonimizning nomini butun dunyoga taratdik degan umiddamiz. Namangan xalqi bu festivalni qancha kutganini konsert kuni hammaga menimcha ko'rindi, chunki xalq birgalashib, kuylab konsertni birga o'tkazishdi desam ham bo'ladi. Mening nazarimda shunaqa hayajon bilan ko'rib kuzatdimki, haqiqatda Namangan xalqini, umuman vodiy xalqini o'zi san'atsevar, ta'bir joiz bo'lsa san'atkor xalq deb aytish mumkin. Grand-Prixni Namanganda qolishi ham bu biz uchun ham kutilmagan yutuq bo'ldi. Chunki o'tgan yillarda qo'yilgan birinchi qadamlar, islohotlarni o'sha natijasi o'laroq hozir bir narsa aytishim mumkin. Eski davrda maqom ansambli faqat Toshkentda bir dona maqom ansambli bor edi. Hozir har bir viloyatda o'zlarining maqom ansambllari bor. Shuning uchun ham mana shu o'sha 7-8 yil oldin tashkil etilgan maqom ansamblini mevasi mana shu Orifjon. Namangan mezbonligidagi ushbu anjuman maqom san'ati millatlararo muloqot tili, o'tmish va kelajakni bog'lovchi oltin ko'prik ekanligini yana bir bor isbotladi. O'zbekiston 2030 strategiyasi doirasida tashlangan ushbu dadil qadam yurtimizning jahon madaniyati maydonidagi mavqeini yanada mustahkamladi.